Namangan viloyati Namangan shahri Urganch mahallasidan Farhodjon aka Monajonovning tug'ilgan kuni bo'lyapti. Akam oila a'zolariga sovg'a olib keldik. Kirib akam nomidan xursand qilib chiqishga harakat qilamiz. YouTube ijtimoiy tarmog'idan musofirning onasi degan ko'rsatuv do'stlar. Farhodjon aka o'g'lingiz mana nomimdan borib onamni xursand qilib keling deganliklari uchun Farhodjon bo'lib kelyapmiz. Mana bu gul farzandingiz nomidan Rahmat katta dedim, rahmat katta dedim, pulingiz ko'paysin, yuzlarga kirib yuring. Rahmat, tinchoqlaringiz sog' bo'lsin, Farhodjon. Do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qarata olmayotganingizdan o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizga raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizga bo'lishligi mumkin. Ko'nglim orzular solgan qishlog'im. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Vodiy savdosi kanalining musofirning onasi loyihasini kuzatuvchilari, sog'imisiz, omonmisiz. Bugun bizning manzilimiz Namangan viloyati Namangan shahri Urganch mahallasidan Farhodjon aka Monajonovning tug'ilgan kuni bo'lyapti. Shu munosabat bilan akam iltimos qilganida oila a'zolarimizni xursand qilib kelinglar deganliklari uchun onamga va akam oila a'zolariga sovg'a olib keldik. Kirib akam nomidan xursand qilib chiqishga harakat qilamiz. Rolik yoqsa bitta-bitta navbatni bosib kanalni tanishlarga podelitsa qo'yasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, keldik. Onajonlar, amaki yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Tuzumisiz. Rahmat. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz, onajon. Yuz ziyoda bo'lsin. Necha yoshga to'layapsiz? Necha yoshga to'ldingiz, ona? 60 yosh. Yuz ziyoda bo'lsin. Hecham 60 yoshga o'xshamaysiz, lekin onajon, biz Qo'qondan kelyapmiz. YouTube ijtimoiy tarmog'ida musofirning onasi degan ko'rsatuvimiz bor. Farhodjon aka, o'g'lingiz, mani onajonim, mani quvonchim, mani ko'zimning nuri, bu dunyodagi eng katta boyligim tug'ilgan kuni bo'lyapti. Mani nomimdan borib, onamni xursand qilib keling deganliklari uchun Farhodjon bo'lib kelyapmiz. Mana bu gul farzandingiz nomidan sovg'ani ko'rsa kichik bo'lmaydi. Farzandlarni avvalo onalarga bo'lgan e'tibori juda ham katta, nima deydi? Baxt bo'lsin, menimcha. Onajon, mana bunda siz uchun chiroyli bir ro'mol olganmiz. Mana shuni o'z qo'lingizdan olasiz. Bo'ladimi shu o'g'li? Oling, ona. Oling. Xolisa yaxshi niyat, farzandingizga chiroyli tarbiya bergan ekansiz. Mana shu bergan tarbiyangiz bu sovg'asi, xolisa. Sovg'ani katta kichik bo'lmaydi, lekin xudo xolasa onajon hojiga borganmisiz? Yo'q, endi borasiz. Assalomu alaykum. Amakim bilan so'rashib qo'y. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Issiqlar bilan charchab qolish yo'qmi? Onajon, mana bunda xudo xolasa siz uchun. Bugun xudo xolasa farzandingiz mana onamni nima deydi, hojiga borishligini birinchi taraddudini boshlayman. Onam uchun Qur'on karim oling, Qur'on kitob oling dedilar. Mana bunda onajon, siz uchun hidli tasbehlarimiz, zamzam suv, mushkamba, Qur'on
kitob. Bismillahirrohmanirrohim. Buni tagida esa joynamozlarimiz bor, onajon. Mana. Chiroyli joynamozlarimiz, kitoblar, mushkambar, zamzam suv qabul qilasiz farzandingiz sog'lomasin. Amaki o'tiring siz. O'tiravering. Farhodjon akamiz singlisi bor. Kim bo'ladi? Zo'rasin. Siz uchun ham xudo xolasa singlim uchun abad chiroyli ro'mol oling degan mana bu ro'mol akangiz nomidan qabul qilasiz. Ona, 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 sizni tug'ilgan kuningiz bayram haqiqiy bir bayramga bayramdek bo'lishi kerak degan bir maqsadda xudo xolasa hammani xursand qilish uchun kelganmiz. Mana bunda opamga ro'molni davomi ichida o'sha ayol kishilarga kerak bo'ladigan hamma narsa bor xudo xolasa. Qolaversa akamni ayoli qayda? Chetdan bilan siz bo'lasizmi? Mana bu siz uchun. Bu ham o'sha ayol kishilarga kerak bo'ladigan narsalar, sovg'alar, podarkalar. Keyin kelinimiz bor degan bo'ldi. Kelinlar bor ekanlar. Ukasini ayollari? Ha, inisini xotini. Ikkovlari ham. Mana bu yoqam. Endi akamning qizlari bor ekan. Akamning qizi. Chimizim edi. Muhayyoxon. Muhayyoxon, mana bu quyonchani sizda deb jo'natdi. O'tiyman yonim. Ko'ringchi, yoqdimi sizga? Kaptaligi yaxshimi? Orqoqingiz sizga mana bu sovg'ani jo'natdilar. Rahmat aytib qo'yasizmi? Rahmat katta dedi, pulingiz ko'paysiz, yuzlarga kirib yuring. Sheringiz aytib bering. Toqqa chiqdim, baqirdim, katirig'im chaqirdim, katirig'im band ekanlar, ajabam qand ekan. Bu ham sher aytadilar. Sheringiz bor, keling mana. Sher. Mana asiyga qat. Mening buvim dunyoda hammadan ham ziyoda bolalariga xushyoqat sovg'alar berib boqar. Bo'ldimi? Bo'ldi. Onajon, ona, farzandingiz, akam o'zlari sizni hozir ko'rib turibdilar. Ikki og'zim farzandingizga dil so'zlaringizni aytib qo'yasiz. Rahmat, endi o'laringiz sog'bo'lsin. Xursandmisiz? Ha, xursandman. Rahmat o'g'lim. Tinjoning sog' bo'lsin. Kutganmidingiz, kutmaganmidingiz? Yo'q, kutmagandim. Kutmaganmiz. Hech kim aytmagandilarmi hali? Ha, sog'ingiz. Amaki, farzandlarni bir chiroyli duo qilib qo'yasiz Farhod akamni, chet elda yurganlarni, ha? Ilohim. İşlerine dua edelim. Yazık, gelişini kutlar. Allah'a hakikat. Allah kimse soğuk Allah'ı bulan dedi ha? Doğru. Bulan mı belki? Kursan mısınız? Sağ olun. Yaşayın. Onun ismi izin mi sizi? Sadrıddin. Kim oğlu siz? Farhodjon. Farhodjon mi oğlu musunuz? Geleceğe kim bulasınız? Kim bulasın onu? Kim bo'lasiz? Harbiy bo'lasizmi? Harbiy bo'lasiz. Harbiy bo'lsangiz nima qilasiz keyin? Ko'p pul topasizmi? Pulni nima qilasiz keyin? Dadangizga berasizmi, ayangizga berasizmi? Dadangizga berasiz. Dadangizga nima olib berasiz? Nima olib berasiz? Mashina olib berasiz. Yashang. Sizchi ismingiz nima edi? Kim? Fahriddinjon. Nechinchi sinfda o'qiyapsiz? 8-da. Yaxshi, katta yigit bo'lib qolibsiz. Kelin tayyormi?
Tayyor bo'ladi. Endi chicha katta bo'lsangiz. Sog' bo'ling. Mayli. Dadangizga salom yo'llab qo'yinglar hammalaringizga.